Salam aleyküm əzizlər, kanalımızda hoş geldik. Mana hazır, öreklər pişkən pay. Hovlumuzda ham örek var. Mana şu öreklərdən terib hazır. Juda ham acayip, mazali pirog tayyorlayman. Mana şu jarayonni sizlarga ko'rsatmoqchiman. Bu pirogimiz için kerakli masalalarni mana ekranda ko'rib turibsizlar. Mana o'riklarni terib, yaxshilab yuvib oldim. Keyin esa ichidagi danagini olib, ikki bo'lakka bo'lib oldim. Endi alohida idishimizga uy haroratidagi sariyog'ni sanchiq yordamida yaxshilab ezib olamiz. Keyin esa ustidan shakar solib, ikkalasini birgalikda yaxshilab aralashtiramiz. Men venchikda aralashtirdim. Xohlasalaring, mikserda aralashtirsalaring ham bo'ladi. Mana aralashtirib oldik. 3 ta tuxumni bittadan solib aralashtiramiz. Hozir mana 1-chi tuxumni soldim. Endi 2-chi tuxum solinadi. Va 3-chi tuxumni solib aralashtiramiz. İçiga yana bir çimdim tuzi bilan vanilin ham solinadi. Endi unimiz ichiga razrihlitsel solib buni ham yaxshilab aralashtiramiz. Keyin esa elakchadan o'tkazamiz. Birinchi unimizni yarmini solib aralashtiramiz. Keyin esa qolganini ham solib yaxshilab aralashtirib olamiz. Mana pirogimizning xamiri tayyor bo'ldi. Mana shunday qo'yiqroq bo'lishi kerak bu xamirimiz. Endi qolib ichiga solib, yaxshilab tekislanadi. Qolipimizning diametri 26 sm. Mana ustidan o'riklarimizni terib chiqamiz. Bu pirogimizni 170 derece ısıqlıkta 40-45 dakika pişiramiz. Mənazlar, pirogimiz ham tayyor bo'ldi. Endi sovuşunu kutamiz. Sovigach qolipdan olinadi. Mana pirogimiz sovigach ustidan tabga ko'ra shakar upasidan ham sepsalaring bo'ladi. Mana hozir endi kesib ichlarini ham ko'rsataman. Mana juda ham mazali, og'izda eriydigan pirog bo'ladi. Albatta tayyorlab ko'ringlar, sizlarga tavsiya qilaman. Yoqqan bo'lsa like bosishni unutmanglar. Keyingi videolarda sizlar bilan yana ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar.